Paykalimizni mana shu 1 gektar 70 sotixni o'qariqdan o'yda bitta qator bag'i qolyapti sizga, bitta o'zingizga egani. Mana shu yeringizda, aka, 100 million. Qovungacha. Qovungacha 100 millionga olyapman, aka. Keyin mana shu yerda borki torg'izni biz yig'ishtirib ketganimizda, aka, yig'ishtirib o'zingiz yordam berib qarab turasiz mana shu yerga. Man Yordam emas, qarovchilik qilib turasiz. Ha, qarab turaman. Qarab turasiz. Ha. Suv qo'yib beradigan mahalda bitta suv ham qo'yib berasizda nari tepa tomonga. Ha, qo'yib beraman. Bo'ldi, siz xursandmisiz? Man xursandman. Endi qarang, buni mana bir sidirg'a tozalab tugatasiz, to'g'rimi? Bo'ldi. Bir marta uzgan yerga qaytib kirilmaydi. Ha. Uzib ketamiz, qaytib kirmaydi. Ha, shuni aytyapman. Bir marta tuzamiz. Ha, bir marta uzgandan keyin Bo'ldi. qaytib kirmaysiz. Monimiz demaysiz. Qarang, monimiz. Mana men mana shu yerga tushamiz, a? Ha. Bir marta uzib ketdimi, Ha. qaytib kirilmaydi. Ya Shuni endi bitta aytyapman. ikkita qolib ketadida bu. Yo'q, qolib ketsa ham qolib ketaversa kerak emas. Bo'ldi. Shuni aytyapman. Xursandmisiz? Ha. Shu qovungacha shu tarvuz 170 tarvuz 75mi? Sizniki 100 million berasiz. Ish boshlashdan Bunday, aka, hozir 10 million pul berib ketamiz. Zakalat. Zakalat. Ha. Ha, kelib tushadigan kunimiz pulni beramiz. Ha, deymiz. Agar yo'q, puldan muammo yo'q, beraveramiz, aka. Просто haligi pulni berib qo'ysang, dekorlar o'zgarib qolyapti. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Konkret kelishmayapti. So'ng o'zgarib qolyapti. Xohlasangiz o'sha o'qariqda uzamiz bag'ini, 20 millionni keyin beramiz. Yo'q. Butun расчет qil. Mana boshi Shu to'g'ri расчет qilaymi? Mana Yoz nima deyapti? boshlaysiz. Mana Ha. hozir 10 million berasiz, akalar. Ha, ha. 10 million berasiz. O'sha tushadigan kuni erta tushasizmi? Ertadan keyinmi? O'sha kuni kelib 90 million pulni berib turib boshlayverasiz. Olaveradi. Давай, baraka. Bor baraka. Bo'laveradimi? Ha, qorovulchilik Nima? qilib berasiz, aka. Qorovulchilikni qilib berasiz. Siz ko'nglingizni to'q qiling. Xudo xohlasa bu yerda yo'qolmaydi. Yo'q, Shu Nima? paytgacha Yo'q, yo'qolish emas. Masalan, bizda hali oldi qochdi, anaqa masalan berolmay qolish, anaqa gap tortishuv bo'lmaydi, xudo xohlasa. Hech Baraka, baraka. Masalan, yo'q, biz pulini berib tushamiz. Ha. Hali ertaga anaqa manaqa gaplar bo'lmaydi. O'sha yo'q. barakada oldi siqaveradida, boy biz sherigimiz. Qo'rqdik biz ham, aka. Ha, yo'q, hali uzib pulini berib qo'yganimizdan keyin Hali o'shasi bo'lyapti. Kelib bir xil bo'lsa men paykalimni torg'iz toshib yuboraman. Bo'ldi, bu yoq baraka bo'ldi, bo'ldi. Zakalat 10 million beramiz. Baraka, baraka. Bo'ldi.